nima mutaxassis bu nima vrach bu so'rasam jinsiy hayotda bo'lgan muammolarni hal qilib beradigan shifokor tasavvur qiling katta to'y o'tdi chimildiqqa kirishdi opa rahmat sizga hammasi yaxshi o'tdi 12 yoshar qizni qo'shni zo'ravonlik qildi rostdan odamlarda bor muammo Mana ismim Nargiza, men 30 yoshdaman. Hozir men amaliy psixolog, seksolog mutaxassis bo'lib ishlayman. Anchadan beri, deta 5 yil bo'ldi shu sohada ishlayotganimga. 3 ta farzandim bor. Oilaviyman. Men o'qigan paytimda, именно men bitirgan yilda 11-chi sinflar atmen bo'ldi i biz срочно 9-chi sinfdan keyin qaysidir kollejni tanlash kerak edi. Men Barovskiy nomli meditsina tibbiyot kollejiga kirmoqchi edim. Meni ota-onalarim qarshi bo'lishgan, sen tayyorlamading, bekor qolib ketasan, imtihondan o'ta olmaysan deb aytishgan. Imtihondan o'tdim, Barovskiy nomli tibbiyot kollejiga kirdim. Hamshiralik ishi fakultetiga i o'shadan prям shunaqangi sevib qoldim de meditsinani rasa yoqdi juda ham yaxshi o'qiganman boshida aytib qo'yay men olimlarni oilasidanman mana adam hozir pensiyada lekin o'zlari doktor nauk professor bo'lib ishlaganlar ko'p yil mana onam ham fan akademiyasida a'zosi bo'lganlar ular kandidat nauk keyin oxiri 15 yil maktabda ishlaganlar Men 17 yoshimda erga tegganman birinchi marta meni hech kim majburlamagan o'zim tanishib kollejda o'qiganimda birinchi turmush o'rtog'im bilan tanishdim ular bilan deydi bir yilcha yurdik 3 marta sovchi jo'natganlar keyin oxiri onam aytdilar shu kuchli sevgi ekan bervora qoling bu qizimizni to'g'risi o'sha payt men turmush nimaligini oxirgacha tushunmagan edim yoshgina qiz edim lekin erga tegdim почти сразу farzandli bo'ldik biz i birinchi xo'jayinim bilan 4 yil yashadik afsuski ko'proq konflikt bo'lgan ko'proq urushganmiz i 2012 yilda ajrashib ketdik biz lekin hozir juda ham yaxshi munosabatda biz o'g'limiz bor уже katta 13 yoshar yigit desak bo'ladi shu bolamizni kelajagini o'ylab yaxshi munosabatdamiz 3-chi kursda men farzandli bo'ldim o'g'limni tug'dim keyin imtihonlarni ham kichkina chaqaloq bilan borardim topshirgani lekin topshirib yubordim yaxshi bitirdim kollejimni o'sha yil menga qaynanam aytganlar san tayyorlamading bolang bo'lgani uchun shuning uchun san bu yil подготовительныйga repetitorlarga qatnab turgin toshmaga kirasan meditsinaga qiziqishim bo'lgani uchun a biz o'sha payt pedagogik institutni yonida yashardik uyimiz o'sha yerda edi mahalla keyin men aytdim mayli men tayyorlamadim imtihon nimaligini bili ko'ri defektologiya fakultetiga topshirdim o'sha yerda biologiya bo'lgani uchun anaqada imtihonda topshirdim rostdan ham bir kun ham tayyorlamadim qo'limga kitob ham olganim yo'q qo'limda 5 oylik chaqaloq imtihonga borganimda onamni chaqirdim ona qarab turing bolamga men imtihonga bora qoling a mayli bora qol kirdim test testlarni yechib tashladim aytdim imtihonchilarga aytdim men keta qoling tayyorman voy u yerga yana bir soat bor yaxshilab tekshirgan balkim xato qilib qo'ygandirsan yo'q men tayyorman kerak emas dedim kiramanmi kirmaymanmi уже kirishim niyatim ham yo'q edi o'sha payt uyga borsam keyin chiqadiku javoblari chiqqanda endi hozir hammasi elektron oldin bitta katta devorga yozib qo'yishardi spiskalarni borsam pastda qidirayotgandim o'zimni necha ball olishim faqat buni bilmoqchi edim topolmayapman o'zimni keyin sal teparoqqa chiqsam qarasam kirdim institutga и judayam katta yaxshi ball yig'dim institutga o'sha payt odamlarga telefon qilaman ada nima qilay odam qo'rqib ketdilar ovozimdan ey qizim nima bo'ldi senga tinchlikmi ada nima qilay institutga kirdim voy jinnimisan qo'qol dedi
o'zi endi biz odatda bilmaymiz seksologiya o'zi nima fan. Ko'pincha hozir ham internet rivojlangan bo'lgani bilan ko'pchilik ham bilmaydi seksologiya nimaligini. Men o'zim birinchi turmushimda sal urush janjal ko'proq bo'lgani uchun er-xotinning munosabati orasida sal sovuqlik tushgan. Men o'sha payt ginekolog shifokorga bordim, shu muammoni hal qilishga, lekin hal qilib bera olmadi. Keyin oddiy psixologga bordim. U ham oxirgacha yetolmadim maqsadimga. Keyin bir marta prosta железнодорожный поликлиника bor bizda, o'sha yerga prosta analiz topshirgani kirdim. Bilmayman, qanaqadir ish bilan kirdim. O'sha yerda hamma shifokorlarning ro'yxati bor ekan registraturada. Qarasam seksolog degan yozilgan. Qizlardan so'radim registraturada, nima mutaxassis bu, nima vrach bu, so'rasam, mana bunaqa jinsiy hayotda bo'lgan muammolarni hal qilib beradigan shifokor. Konsultatsiyaga yozildim. Keyin уже konsultatsiyaga kirishim kerak. Shunda eshikni ochdim, qarasam kabinetda bitta yosh kattaroq erkak kishi, mana bunaqa go'daliroq, mo'ylovli erkak kishi o'tiribdilar. Keyin men bildim, shu bu shifokor urolog, erkak kishilarga qaraydigan mutaxassis, vrach va qo'shimcha seksolog. Men ularga qarasam, yoshgina qizman dedi. 19 yoshmi, 20 yoshmi qizman. Qarasam tushundim, shu erkak kishiga qanchalik yaxshi shifokor bo'lsa ham, o'zimni muammoni aytib bera olmayman. To'g'ri kelmaydi. Ko'ynim ko'tarmaydi. O'sha payt o'ylab qoldim. Agar yoshroq ayol kishi bo'lganda, balki men dardimni ayta olardim bo'laga. O'sha payt men uje institutda defektologiyada birinchimi yoki ikkinchi kursda o'qirdim. I o'sha yerdan boshlandi meni qiziqishim seksologiyaga. Keyin o'yladim, agar men seksolog bo'lganimda zo'r mutaxassis bo'lardim deb o'sha payt o'ylardim. Qarasam shunaqa o'qish faqat Moskvada bor, o'sha payt imkoniyatim yo'q edi. Daje fikrimga kelmadi, shu Moskvaga men bora olaman o'zim deb. Men institutdan boshlab, 4-kursdan boshlab maktabda ishlardim. Boshida men o'zi defektolog bo'lib, oligofrenik pedagogman mutaxassisligim. Men aqli zaif, nogiron bolalar bilan ishlaganman maktabda, davlat maktabida. O'sha yerda 8 yil bo'lib ishlaganman. O'zimni sohamni, o'zimni professiyamni juda ham yaxshi ko'rardim, ammo meni ambitsiyalarim juda ham kuchli ekan. Bitta joydan o'sish bo'lmasa, o'zim charchab ketaman shu ishdan. I qarasam, o'sha payt uje men o'qituvchiman, sinf bor, meni yordamchilarim bor, uje o'zimni professiyamda ko'p narsamni bilaman, tajribam bor, lekin o'sish yo'q. Men o'ylab qoldim, men endi pensiyagacha shu maktabda ishlaymanmi? Shu yillab shunaqa fikrda yurib, uje yoqmay qoldi ham. Sal psixologik tomondan apatiyaga tushib qoldim. Keyin bir o'tirganimda absolyutno случайно to'satda internetda bitta ссылка chiqdi. Xalqaro seksologiya akademiyasi. Kirdim saytida, o'qidim, qarasam seksolog bo'yicha o'qish mumkin ekan. Shu akademiyani Moskvadagi kuratorlar bilan bog'landim, aytdim, shunaqa, men kirmoqchiman, o'qimoqchiman. Keyin ular aytishdi, hamma diplomlarni skaner qilib bizga jo'nating. Skaner qilib jo'natdim. Ular deti 10 kuncha javob berishmadi. To'g'ri keladimi? Meni diplom ularga to'g'ri kelmaydimi? Keyin qarasam, ha, mayli, мы можем вас зачислить deb aytishdi. И o'sha yerdan men intihomdan o'tib, sabisedovaniyadan o'tib, xalqaro seksologlarni akademiyasiga kirdim. O'zi seksolog mutaxassislik O'zbekistonda juda ham kam, shunaqa mutaxassislar. I ko'pincha bizani jamoamiz shunaqa so'zni ham eshitmagan. Ko'pincha to'g'ri tushunishmaydi, to'g'ri qabul qilishmaydi. Endi o'zingiz bilasiz, bizani jamoamizda sal yopuqroq shu tema, sal qiyinchilik bilan uchrashdim, потому что boshida birinchidan meni yaqinlarim qabul qilishmadi. Ular tushunishmadi, nima soha ekan. Men adam aytdilar, boshqa soha yo'qmidi? Boshqa mutaxassislik yo'qmidi? Shuncha yo'nalishlar bor, boshqasini tanlasang bo'lmaydimi?
Lekin qarshiq bo'lmadilar, lekin onamlar boshida tushunmadilar, rosa qarshi bo'ldilar, dedilar, internetga qo'yma shunaqa informatsiyalarni, o'chirib tashlagan sani Instagramingni, kerak emas, bizani shuncha obro'miz bor, nima qilasam, obro'mizni buzmagin, bizani oilamizni. Ko'p tanish o'rtoqlarim ham tushunishmadi. Kimdir даже men bilan hozirgacha ham gaplashmayapti. Poddershka qiladiganlar ham o'rtoqlarim juda ham ko'p, lekin anu hozir nima deyshadi, haterlar ham juda ham ko'p bo'lgan boshida. Endi o'sha payt hozirgacha уже почти qolmadi. Ko'pincha hozir minnatdor bo'lib yozishadi. Opa, rahmat sizga. Qo'rqmas ekansiz. Juda ham kerakli informatsiya, ma'lumot sizdan oldim. Minnatdor bo'lgan odamlar esa ko'p hozir. O'zi meni onamlar necha yildan beri meni sohamni to'g'risi endi qabul qilganlar, lekin oxirgacha tushunmaganlar. Nima qilaman? O'zi nima uchun kerak bu soha? Men bir marta onamnikiga borganimda onamni qarasam sal anaqaroq. Bezotaroq, ha, ona nima bo'ldi? Kechasi bilan uxlamadim dedilar. Nimaga uxlamadingiz? Avropara anaqada uyda, anu spalniy rayonda turadi, hamma narsa eshitiladi. Yonma-yon turgan uyda kechasi ras yomon bitta vaziyat bo'lgan. Otasi o'zini 10 yosharmi, 9 yosharmi qizini jinsiy zo'ravonlik qilgan, rosa baqirgan, onasi ham rozi bo'lgan shu narsaga, qaynanasi ham rozi bo'lgan shu narsaga. Keyin bola yomon baqirgandan keyin bilib olishdi, hayvay bo'ldi, lekin baribir militsiya ham chaqirishmadi. Shunda onam eshitib hammasini xavotir bo'ldilar, lekin hech narsa qila olmadilar. Lekin men bilaman, men bo'lganimda men borardim, kech bo'lganda ham militsiyani chaqirib jinoiy ishi ochtirmasdan qo'ymasdim bu vaziyatda. Keyin onamga, onam yig'lab o'tiribdilar. Ne yig'lavotsiz desam, shu qiziga rahmim keldi. Endi hayoti polni buzildi. Kichkinagina yoshgina qiz hali voyaga yetmagan ham shunaqa otasi yomon ish qilib qo'yibdi, shunaqa shunaqa. Ama aytdim, ona siz nima o'ylaysizki, bu qiz nima bo'ladi endi? Endi bo'ldi, odam bo'lmaydi bu deb shunaqa aytganlar. Hech qachon erga teya olmaydi, o'zi psixikasi ham buzilgan, buzilib bo'ldi. Ammo aytdim, ona qarang, ha, rostdan ham bola juda ham og'ir, qiyin vaziyatga tushdi, psixologik juda ham kuchli, chuqur travma oldi. Ammo men shunaqangi mutaxassisman, именно сексолог, психолог mutaxassislar shunaqa odamlarga, shunaqa vaziyatga tushgan odamlarga yordam berishadi. Ha, osonmas, lekin uni psixikani tuzatib bo'ladi. Yaxshilab psixoterapiya metodlari bilan ishlasa, reabilitatsiya metodlari bilan yaxshi ishlasa, bu qiz katta bo'lganda bemalol o'zini hayotini qila oladi, tuza oladi turmush, normal, hech narsa bo'lmaydi. Lekin ishlash kerak bo'ladi. Endi hammamiz tushunamiz, travma bo'lganda travmani davolash kerak bo'ladi. Keyin onamga aytdim, men shunaqa ishlar bilan shug'ullanaman. Shunaqa qizlar kelishadi, shunaqa yoshligida zo'ravonlikka tushgan qizlar yoki yoshi kattaroq bo'lganda, podrostkoviy возрастda shularga yordam beraman, travmasini davolashga yordam beraman, keyin ular mustaqil bo'lib, normalni bo'lib, jertva ssenariydan chiqib, normalni turmush tuzishadi. Oilam, onam hayron bo'ldilar. Ha, shunaqa katta ish bilan shug'ullanmoqchisan? Ha, kerakli ekan. Rostdan ham jamoamizda shunaqa muammolar bor. O'zi bu sohani emotsional tomondan odamga ko'tarish oson emas, to'g'risi. Juda ham negativ tomoni ko'p bo'lgan, lekin shu minnatdor odamlarni eshitsam, agar meni poddershka qilgan odamlarni eshitsam, men xursand bo'laman. Yaqinda bitta katta treningim o'tdi. Bitta ayol kishi qo'lini ko'tardi. Men sizga bir narsa aytmoqchi edim deb aytdi. Men so'radim, savolingizlar bormi? So'rasam, meni savolim emas, bir narsa aytmoqchi edim sizga. Xo'p, men bitta tanishim erkak kishi bor. Menga aytdi, "Sen treningiga borsang, minnatdorchiligimni bildirgin."
zo'r ish qilyaptilar, qo'rqmayaptilar. Juda ham anaqa kuchli qiz ekan bu. Rahmat deb aytgan. Men 4 ta qizim bor. Onasiga ham, xotinimga ham aytdim, o'qib o'tirsin sizni blogingizni, qizlarimga keyin o'rgatasan deb. Shunaqa vaziyat bo'lgan, shunaqa voqea bo'lgan, shunaqa odziflarni eshitganimda meni anaqa nima desa bo'ladi, g'ayratim ko'tariladi, ilhomim ko'tariladi. Yana qilaman, yana qilaman, yana ko'proq bilim bermoqchiman. Mana faoliyatimda menga ko'proq odamlar bilan ishlash yoqadi. Eng yoqimli moment это обычно menga kechasi yoki ertalab vohli azonda SMS yozishadi. Opa, rahmat sizga. Hammasi yaxshi o'tdi. Shunaqa, shu endi rostdan odamlarda bor muammo. Bor. Odam qiynalib, har xil doktorlarni aylanib, ko'p pul ketqizib, muammosini hal qila olmay necha yildan beri yashaydi. Masalan, bizda shunaqa katta muammo bor, O'rta Osiyoda vaginizm degan ayollarning kasalligi bor. Ko'pincha u oddiy meditsina usullari bilan, metodlar bilan hal qila olmaymiz buni. Faqat psixoterapiya metodlari bilan hal qilsa bo'ladi. Bu именно mana yo'nalishim bo'yicha vaginizm nima degani, ayol kishi umuman jinsiy aloqa qila olmaydi. Tasavvur qiling, katta to'y o'tdi, katta tadbir o'tdi, yoshliklar chimildiqqa kirishdi. Qila olmadi. Ayol kishi tayyor bo'lmadi. Kuchli og'riq sezdi. Ikkinchi kunga bo'lmadi. Bir hafta o'tdi, bo'lmadi. O'zi hammasi qarab turibdi. Shifokorga olib borishdi, shifokor hal qilib bera olmadi. 2 oy o'tdi, yarim yil o'tdi, hamma so'rab yotibdi. Qachon anaqali bo'lasiz, farzandli bo'lasiz, qachon homilador bo'lasiz? A ularning orasida hali jinsiy aloqa ham bo'lmadi. O'zingiz tasavvur qiling, qanchalik konflikt bo'lishi mumkin, bir-birini tushunmay qolishi mumkin. Emotsional tomondan shu ayol kishi juda ham o'zini yomon his qiladi, depressiyaga tushib qolishi mumkin. I mani topishsa, biz birga ishlaymiz. Endi vaginizm ustidan ishlash bu bir kunlik ish emas, bu takoy konkretni kimdirda yarim yil o'tadi, kimdirda 3-4 oy o'tadi. U bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Keyin bir SMS yozadi. Спасибо вам. Рахмат. Хаммаси зор ёки ёзишади, ёқ бўлиб кетишади. Кейин бир ойдан кейин ёзишади. Ану тест полоскасини жонатворади. Вой, ҳомилдор бўлдим. Раси хурсан бўлишади. Мен ҳам ўша пайт учким келади. Тўғриси, раси анақа хурсан бўламан. Агар мен интернетдан ўқисам, шунақа ўзингиз биласиз, вазиятлар бўлиб туради. Бизда сариқ прессада, ҳар хил сайтларда кеча Balonchi qiz o'zini bolasini tualetga tashavordi. 12 yoshar qizni qo'shni zo'ravonlik qildi. Erkak kishi yosh qizni zo'ravonlik qilgan, keyin shu qizni bu erkak kishiga erga berib yuborishgan. Shunaqalarni eshitsam, men tushunaman, hali bizani jamoamizda ish juda ham ko'p. Hali muammolar rasa ko'p. Hali ularni hal qilish kerak. Hali jinsiy tarbiyani respublikadagi darajada kiritish kerak bizani jamoamizga. Buni eshitib, shunaqa vaziyatlarni, shunaqa yomon случайlarni eshitib, men bilaman, что men azgina bo'lsa ham, bir qadamga bo'lsa ham o'zgartira olaman bu situatsiyani. Shuning uchun men aytaman, men qila olaman-ku. Men hatto bir 10 kishiga bo'lsa ham bilimlarimni bera olaman-ku. Ular eshitib boshqasiga aytar, o'zini sinisiga aytar, o'zini o'rtog'iga aytar, balki boshqa odamlarga ham yordam berar. Shunaqa fikrda bo'lganimda, shunaqa случайlar bo'lmasin, ko'paymasin, kamaysin. Buni bilib o'zimga aytaman, "Davay, tur, bor, qil." Yoz o'zingni blogingni.